Bizga ikkita to'rt burchak berilibdi. Birining eni 3 metr ekan, ikkinchisiniki 9 metr. Savol so'ralyapti. Birinchi to'rt burchak, ikkinchi to'rt burchakdan uzunroqmi yoki kaltaroq? Qaranglari, birinchisi 3 metr ekan, ikkinchisi 9 metr. Birinchi to'rt burchak, ikkinchi to'rt burchakdan kaltaroq. Va davomidan u necha metrga kalta ekanligini so'ralyapti. Biz 9 metrdan 3 metrni ayirib tashlasak, javobi chiqadi 6. Shunda aytishimiz mumkin. Birinchi to'rt burchak, ikkinchi to'rt burchakdan 6 metrga uzunroq. Keyingi misolimizga o'tamiz. Birinchi chiziq uzunligi necha santimetrga teng? Kelinglar o'lchab ko'ramiz. Chizg'ich ko'rsatishi bo'yicha birinchi chizig'imiz 9 santimetrga teng ekan. Ikkinchi chiziqning uzunligi bo'lsa 5 santimetrga teng ekan. 5 santimetrga teng. Birinchi chiziq ikkinchi chiziqdan uzunroqmi yoki kaltaroqmi? Albatta, birinchi chizig'imiz 9 santimetr bo'lganligi uchun ikkinchi chiziqdan uzunroq. Ana endi birinchi chiziq ikkinchisidan qanchaga yoki necha santimetrga uzunroq ekanligini topamiz. Buning uchun biz 9 santimetrdan 5 santimetrni ayirib tashlashimiz kerak. Shunda javobimiz chiqadi 4 santimetr. Ikkinchi misolni ham yechib bo'ldik. Uchinchisiga o'tamiz. Birinchi uch burchak uzunligi necha santimetrga teng? Uchinchi misolimizning birinchi savoli shunday ekan. Kelinglar o'lchab ko'ramiz. Birinchi uch burchakning uzunligi 3 santimetrga teng bo'layotgan ekan. Biz buni yozib qo'yamiz. 3 santimetrga teng. Ikkinchi uch burchak uzunligini ham topamiz. Sal pastroq tushsak, bu yerda ko'rsatilishi bo'yicha ikkinchi uch burchak 5 santimetrga teng ekan uning uzunligi. Buni javoblar qatoriga yozib qo'yamiz. Ikkinchi uch burchak uzunligi 5 santimetrga teng. Birinchi uch burchak ikkinchi uch burchakdan uzunroqmi yoki kaltaroq? Qaranglari, birinchisi 3 santimetr, ikkinchisi 5 santimetr uzunlikka ega ekan. Shuning uchun birinchisi kaltaroq deymiz. Va davomidan birinchi uch burchak ikkinchisidan necha santimetrga kaltaroq ekanligini topishimiz kerak. Buning uchun 5 dan 3 ni ayirib tashlaymiz. 2 soni qoladi. Aytishimiz mumkin, birinchi uch burchak ikkinchi uch burchakdan 2 santimetrga kaltaroq. Navbatdagi misolga o'tamiz. Mana 4-chi misolimizga ham yetib kelib oldik. Unda so'ralyapti. Birinchi to'rt burchak uzunligi necha santimetrga teng? Chizg'ichga qaraydigan bo'lsak, birinchi to'rt burchakning uzunligi 9 santimetrga teng ekan, yozib oldik. Ikkinchi to'rt burchakning uzunligi bo'lsa 6 santimetrga teng ekan. Uni ham yozib qo'yamiz. Savolimiz: birinchi to'rt burchak, ya'ni 9 santimetrligi, ikkinchi to'rt burchakdan 6 santimetrligidan uzunroqmi yoki kaltaroqmi? Qaranglari, birinchi to'rt burchakimiz uzunroq. Ana endi uning necha santimetrga uzunroq ekanligini topishimiz kerak. Buning uchun biz 9 dan 6 sonini ayiramiz. Shunda bizda kelib chiqadi 3. Aytishimiz mumkinki, birinchi to'rt burchak ikkinchi to'rt burchakdan 3 santimetrga uzunroq ekan.